Assalomu alaykum, ommabop rus kanali muxlislari. Mana ancha vaqtdan keyin sizlar bilan yana uchrashib turibmiz. Men sizlar bilan Davronbek. Bugungi biz roligimizda Sony apparatini sistema qilamiz. Demak, bu Sony apparatini sistema qilish uchun bizda hozir hamma yoq tayyor, o'rnatilgan, sistema tortilgan, demak, programmasi. Xo'p, bu apparatimiz WT19i. Mana ko'rishingiz mumkin, agar fokus tiniqroq chiqsa. Xo'p, bu bitta faqat bu marka uchun emas, hamma Sony Ericsson apparatlari, Sony apparatlari uchun kerak bo'ladi. Bu Flash 2 mana mashina sistema qanday programma qilish, demak, sistema qilish yo'li sizlarga osonroq bo'lish uchun buni bugun rolik tayyorlashga qaror qildim. Bu anchalar uzun eski apparat, hamma buni bilsa kerak, ancha eski apparat. Bu o'zi kerak ham yo'q, o'zi video tayyorlashdi, lekin bu faqat shu telefon uchun emas, bu boshqa Sony apparatlari uchun ham kerak bo'ladigan yo'nalish. Demak, Flash 2 dan qanday foydalanishni o'rganamiz-da. Xo'p, demak, boshladik. Bu bizga bo'lar kerak bo'ladi sistema, demak, shu apparatda prashivkasi. Buni arxivdan chiqaramiz. Demak, bu yerda mana Flash 2. Shu Flash 2 meni kompyuterim 64 bit bo'lganligi uchun, 64 bit bo'lganligi uchun menda 64 bit. Demak, buni arxivlashdan qilgandan keyin bizda mana FTP fayl ajrab chiqadi. FTP faylni osonroq bo'lish uchun hop Flash 2 ichiga solib qo'yamiz. Shu yerda tursa osonroq. Osonroq bizni olishimiz osonroq bo'ladi. Ha, bo'ldi. Bu apparatimizni o'zimiz emas, programma qilishimiz. Xo'p. Bu apparatimizni sistema qilishdan maqsad bu apparatimiz Walkman logotipida qaytib qoladi. Sony yonadi. Walkman logotipida qatar. Mana shu turish. Endi bu ko'p hollarda batareykani chiqarib yuborayotgan, chiqarib yuborishdan kelib chiqadi. Endi ko'p narsadan bu narsa, masalan, ko'p narsa yuklab olgandan, pamit qolmaganidan, ko'p narsadan kelib chiqadi. Shuning uchun bu holatda ko'p telefonlarimiz bo'lishi mumkin. Endi demak, boshlaymiz. Bizda oddiy 100 bi kabel. Kompyuterga qo'yamiz. Demak, boshladik. Hop. Flash 2 yurdi. Demak, Flash mode rejimida o'kini bosamiz. Demak, bizda telefon markamiz mana WT19i. Flash'd. Bu juda ham oson. Driverlari Flash 2 ichida bo'ladi. Driverlarni telefon kompyuterda ichidagi Windows'ga qarab o'rnatish mumkin. Demak, u bizga o'rgatyapti-ku. Demak, pastaga qaytish knopkani bosib, USB ula deyapti.
Xo'p, biz endi unday qilmaymiz. Chunki bizda knopka pastdagi knopka yo'q. Bizda knopkani iloji yo'q uni bosishda. Uni o'rniga biz ovoz pasaytirish yoki ko'tarish tugmasini bosib ulashimiz mumkin bo'ladi. Birinchi pas ovoz pasaytirishni bosib ulab ko'rdim. Demak, menimcha sistemamiz ketdi. Bu bitta yangi, masalan, yangi Sony apparatlar uchun ham kerak. Ayniqsa ba'zi apparatlarda grafit tushguncha, masalan, hard reset qilib bo'lmaydi. Demak, zavodskoy sozlamalarga qaytarib bo'lmaydi. Shunda shu flash kerak bo'ladi. Ozgina fayl bilan ham, masalan, telefonni sproz qilish mumkin. Juda oson va qulay programma bo'lganligi uchun bugun video tayyorlashga qaror qildik. Iloji boricha shu odamlarga foydali. Yangi o'rganayotgan, yo bo'lmasam o'rganmoqchi bo'lgan, yoki uyda qilmoqchi bo'lgan do'stlarimizga bu foyda beradi. Oxiriga yetyapti. Hop, demek üstüne bronza gerek. Benim çakırım yetti. Hop. Bunda ikili yapıp görelim. Aparatimiz yonishni boshladi. Flash endi kerak emas. Flash endi kerak yo'q. Buni o'chirib qo'ygan bo'lardi. Qadrlar boshqacha bo'lib yonishni boshladi. Agar kimdadir flash tuni o'rnatish muammosi yoki bu proshivkamizni topish muammolari bo'ladigan bo'lsa, iltimos kommentariyaga yozasizlar. Iloji boricha biz yordam berib topishga harakat qilamiz. Topib shu yerga qo'yib qo'yishga shunda oson bo'ladi. Kimdir o'zi topoladigan bo'lsa, demak bu unga oson bo'ladi. Drayverlarni o'rnatish. Drayverlarni o'rnatish kerak bo'lsa, demak o'rnatish. U muammolarni ham yozishlar mumkin. Qanday o'rnatish va nima qilish. Hammasi haqida iloji boricha tushuntirishlar berib o'tamiz.
Shunaqa uzoq kutiladi sistemadan keyin. Menimcha hammasi yaxshi bo'ldi. Yonish kerak. Vibratsiya keldi. Demak, yondi. Hammasi yaxshi bo'ldi. Aziz tomoshabinlar, agar kimdadir savollar bo'lsa, kommentariyaga yozasizlar. Yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa dislike. Hubob kanali bilan birga bo'linglar. Qo'shilmaganlar tezroq qo'shilinglar. Yana ham qiziq ma'lumotlarni olishga harakat qilamiz. Hammaga xayr. Salomat bo'lasizlar.